بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم مصنف رحمه الله aytdilar ثم الطهارة من الحدث على قسمين طهارة من الحدث الأصغر وهي الوضوء وطهارة من الحدث الأكبر وهي الغسل. So'ngra tahorat hadasdan, ya'ni hadas biz yuqorida aytdik, demak tahoratsizlik dedik. Tahoratsizlikdan bo'lgan tahorat, ya'ni tahoratsizlik hadas ham hissiy ham ma'naviy bo'ladi dedik. Va ma'naviy bu o'sha tahoratsizlik va g'usl vojib bo'ladigan holat deb tushuntirdik. Endi shuni tafsilotini aytyaptilar. Bu hadasdan bo'lgan tahorat ikki qism bo'ladi. Kichik hadas, kichik tahoratsizlikdan poklanishlik va u tahorat deb nomlanadi. Vudu deb nomlanadi. Vudu bu arab tilida demak tahorat. Ya'ni o'zbeklar demak tahorat deydi. Demak vudu va yana vaduun degan so'z ham keladi fiqhda. Inshaalloh buni ham keyingi kitoblarda batafsil o'tamiz. Vaduun deb tahorat qiladigan suvni aytiladi. Vudu tahoratga aytiladi. Va tahoratun degan so'zni o'zi poklanishlik degan ma'noni bildiradi. Tuhurun poklik degan ma'noda. Tahara ya'ni pok qilishlik degan ma'nosi ham bor. Ya'ni lozim va mutaaddi ma'noda ishlatiladi. Demak, tahoratsizlikdan poklanishlik ikki qism bo'ladi. Kichik tahoratsizlikdan poklanishlik va bu tahorat deb nomlanadi, vudu deb nomlanadi. Va yana katta tahoratsizlikdan poklanishlik va bu g'usl deb nomlanadi. G'uslun yumoq degani. G'uslun bu yuvishlikni muayyan turiga aytiladi. Bu o'sha lug'aviy e'tibordan. Endi tafsil bilan aytyaptilar. Fal hadathul asgharu, endi kichik tahoratsizlik mayan qudul wudu'a. Bu tahoratni sindiradigan narsadir. Endi u nima? Va huwa kullu ma kharaja min as-sabilayni. Demak, ikki yo'ldan, ya'ni oldi va orqadan chiqqan har bir narsa bu tahoratni sindiradi. Demak, tahoratni nima sindiradi desa, kullu ma kharaja min as-sabilayn. Ikki yo'ldan, ya'ni oldi va orqadan, yo'ldan iroda qilingan narsa o'sha najosat, inson qoldiqlari chiqadigan ikki yo'l, ya'ni oldi va orqasi. O'sha ikki yo'ldan chiqqan har bir narsa bu tahoratni sindiradi. Illa rihal qubuli fil asah. Faqatgina rihal qubul, oldi tarafni rih deb o'zi aslida shamolga aytiladi, lekin bu ma'noda ishlatilinsa, demak yel ma'nosida. Faqatgina oldi tarafdan chiqqan yel bu tahoratni sindirmaydi. Illa bu yuqoridagi istisno bo'ladi. Yo'nki demak vuduni sindiradigan narsa u nima desa, ikki yo'ldan chiqqan har bir narsa dedilar, magaram faqatgina oldi tarafdan chiqqan yel bundan mustasno deyaptilar. Demak, oldi tarafdan chiqqan har bir narsa u sindirish kerak edi, lekin yel bu sindirmaydi deb istisno qilyaptilar. Demak, oldi taraf erkak kishi bo'lsin yoki ayol kishi bo'lsin, yel chiqadigan bo'lsa, ya'ni shunaqangi, ya'ni gaz chiqadigan bo'lsa, unda demak tahorat sinmaydi. Asah qovulga ko'ra, ya'ni chunki mazhab ichida ba'zilar sindiradi ham deyishgan. Shuning uchun asah degani sahihroq degani, ya'ni mazhab ichidagi asah sahihroq bo'lgan aimmalarning so'ziga ko'ra, so'zida oldi tarafdan chiqqan yel bu tahoratni sindirmaydi. Endi savol bo'ladi, bu fiqhga endi qadam bosib kelayotgan talab ilmlar e'tiboriga, demak ba'zi masalalar demak fiqhda demak shunaqangi bir erish ko'rinishi mumkin, lekin aslida bunday emas. Chunki Alloh subhanahu va taolo demak haqdan hayo qilmaydi. Innalloha la yastahi minal haq. Xuddi shuningdek demak shariatda ham unaqangi tortish bo'lmaydi, tortinish bo'lmaydi, balki har bir poklikka insonni ham ma'naviy ham hissiy pokligiga yetaklayuvchi har qanday bir suratni ifoda qilib tushuntiriladi. Va savol bo'lsa savol qilib so'rash kerak aslida bu narsani.
Shuning uchun ham bu yerda demak bu oldi tarafdan chiqqan yel bu chiqishi mumkin. Tibbiyotda ham bu narsa mumkin bu narsa. Masalan, ayollarda ham shamollashlik bo'lganda va har xil shunaqangi o'sha holatlar bo'lganda bu oddiy, ya'ni fiziologik holat hisoblanadi. Bu unaqangi ya'ni gaz chiqishligi yoki o'zbek tilida yel deyiladi. Bunaqa yel chiqishligi bu tabiiy holat. Va najasatun sa'ilatun min ghayrihima. Va yana vav atf bo'ladi, yuqoriga bo'ladi. Ya'ni fal hadathul asghar ma yanqudul wudu'a dedilar. Demak, tahorat sindirgan har bir narsa bu hadasul asghar hisoblanadi. Kichik tahoratsizlik hisoblanadi dedilar. Va aytdilarki, bu tahoratni sindiradigan narsani aytayaptilarki, kullu ma kharaja min as-sabilayn dedilar. Va yana va atf bo'ladi, va ma'tuf alayhi huvaga bo'ladi. Va yana huvani madhuli, ya'ni huva ma kullu ma خرج من السبيلين وينا وهو نجاسة سائلة من غيرهما. Yani ve u yani o'sha kichik tahoratsizlik, ya'ni tahoratni sindiradigan narsa u ikkisidan boshqa, ya'ni ikki yo'ldan boshqa joydan oqguvchi najosatdir. Ya'ni ikki yo'ldan boshqa degani, ya'ni boshqa, masalan, inson tanasidan agar najosat oqsa, demak najosatdan misol tariqasida musannif rahimahulloh kaddamin va qayhin dedilar. Demak, qon va yiring dedilar. Demak, qon va yiring bu najosat ekan. Endi qon va yiring oldi orqadan boshqa joydan oqsa, misol uchun tanadan agar kesilsa va oqsa, demak ikkita sharti bor ekan. U narsa najosat bo'lish kerak. Birinchidan qon yo yiring bo'lish kerak. Demak, suv oqishligi u tahoratni sindirmaydi. Xuddi shuningdek, ba'zida yara bo'ladida, yarani yeli masalan deb qo'yiladi yoki shunaqangi suvi chiqadi, seli chiqadi. Mana bu ham nima bo'ladi? Tahoratni sindirmaydi bu. Agar demak qon bo'lsa, yiring bo'lsa va u oqsa, demak shunday bo'lishi mumkinki, qon chiqishi ham mumkin, lekin oqmasligi mumkin. Shuning uchun ham badanga tarqalishligi kerak. Sa'ila oqguvchi degani. Demak, u badanga tarqalishi kerak, oqish kerak. Shundagina tahorat sinadi. Wal qay'u idha mala'a al-fama. Va qusishlik ham tahoratni sindiradi. Bu ham yuqoridagi o'sha najosatga atf bo'ladi. Atf ba'id qilsak yoki asl joyiga atf qiladigan bo'lsak, va huwa kullu ma kharaja va huwa, ya'ni al-qay'u va huwa najasatu sa'ilatun, hammasi shunga atf bo'ladi. Al-qay'u idha mala'a al-fama. Qusishlik ham agar og'izni to'ldirsa, agar og'izni to'ldirib kelsa, demak og'izni to'ldirib qusinadigan bo'lsa, bu ham tahoratni sindirar ekan. Va endi og'izni to'ldirib qusishlik deganda, qusish, agar odam qusayotganda og'izni to'ldirish deganda, bu tushuncha ham demak qanday nisbiy tushuncha. Va buni ham albatta nima, qandaydir bir qoida ostiga kirgizishimiz kerak. Shuning uchun ham aytayaptilarki, va og'izni to'ldirishlik degan narsani tushuntiryaptilar. Va huwa ma la yantabiqu alayhi al-famu illa bi takalluf. Demak, og'izni to'ldirib qusishlik deganda nima nazarda tutiladi? U shunday narsaki, shunday holatki, ma la yantabiqu alayhi al-fam. Og'iz uni yopolmaydi. Og'iz unga yopilmaydi illa bi takalluf. Faqatgina takalluf bilangina yopiladi. Ya'ni agar qusganda oz bo'lsa, odamning og'zini yopib, o'sha qusmoqchi bo'lgan o'sha qusqindini ichkariga odam tashqariga emasda, balki ichkariga yutib olishligi mumkin. Endi bu agar ko'p bo'ladigan bo'lsa, juda shunaqangi darajada ko'p keladigan bo'lsa, va og'izni iloji bo'lmaydi yopishlik. Yo'nki yopishlik iloji bo'ladi-yu, juda ham mashaqqat bilan mumkin bo'ladi. Mana shunaqangi holat bo'lsa, tahorat sinadi. U barobarki u mashaqqat bilan o'sha qusmoqchi bo'lgan narsasini yopib ichkariga kirgizib olsin, yo'nki tashqariga qusib olsin, farqi yo'q. Demak, tahorat sinadi. Demak, og'izni to'ldirib qusishlik deganda, sizlar nima bu deganda, shu qanday holat desa, sizlar javob berasizlarki, ma la yantabiqu alayhi al-famu illa bi takalluf. Og'iz uni ustiga yopilmaydi, faqat mashaqqat bilan yopiladi. Demak, agar shunaqangi darajada qusayotgan bo'lsa-ki, uni yopishlikning imkoni bo'lmaydi, yoki bo'lsa ham juda ham mashaqqat bilan yopishlikning imkoni bo'ladi.
og'iz. Demak, mana shu og'iz yopilishligi juda ham mashaqqat bilan bo'lsa, shunaqangi holat bo'lsa, u og'iz to'la qusdi degan holat bo'ladi. Va bu tahoratni sinishligiga olib keladi. Demak, bundan bilinadiki, agar ozgina miqdorda qusilinsa, ichidagi narsa ba'zida kelib ketadi shunaqangi va u oz bo'lsa, demak u tahoratni sindirmas ekan. Va naumun lam tatamakkan fihi al-maq'adatu min al-ard. Va uyqu ham tahoratni sindirguvchidir. Va uyqu ham tahoratni buzguvchidir. Ya'ni ma yanqudul wudu'a va huwa, ya'ni ketdi hammasi shu tahoratni sindiradigan narsalarni sanayaptilar. Va uyqu ham u tahoratni sindiradi. Qanday uyqu? Sifat ketyapti. Endi bu yerda naumun deb nakr holati keltirdilar, chunki jumla bilan sifatlayaptilar. Shuning uchun ham agar biror bir narsani biz jumla bilan sifatlamoqchi bo'lsak, uni nakr holatda keltiramiz. Ma'rifa holatda jumla sifat bo'lmaydi. Shuning uchun ham masalan aytasizki, ja'ani rajulun abuhu qoimun. Otasi yoki abuhu hakimun desak, otasi hokim bo'lgan kishi meni oldimga keldi deysiz. Ja'ani rajulun abuhu hakimun deysiz masalan. Endi shu yerda siz alif lam bilan aytsangiz, ja'ani rajulu abuhu hakimun deyolmaysiz. U yerda al-mavsula bilan bog'lashingiz mumkin. Endi shuning uchun ham demak bu yerda naumunni biz lam tatamakkan fihi al-maq'adatu min al-ard o'ziga yarasha sifat bilan sifatlamoqchi bo'lganliklari uchun nakr holati keltirdilar. Va aytdilarki, naumun lam tatamakkan fihi al-maq'adatu min al-ard. Demak, uyqu shunday uyquki, unda maq'ada o'tiradigan joy, ya'ni insonning orqasi, maq'adadan iroda qilinsa o'tiradigan narsasi, o'tiradigan joyi. Ya'ni dumbasi nazarda tutilyapti, orqasi. Insonning orqasi yerdan imkon topmasa, ya'ni tatamakkana degani, ya'ni bir narsaga imkon topmoq, mahkam bo'lmoq, mustahkam bo'lmoq degan ma'noda. Ya'ni insonni keti yerga mustahkam bo'lmaydigan darajada uxlashlik bu tahoratni sindiradi degan ma'no bilan. Agar insonni keti, orqasi yerga mustahkam o'rnab, shunaqangi darajada uxlasa, unda tahorat sinmaydi. U uxlasa ham, xurray tortsa ham tahorat sinmaydi. Nimaga? Chunki uxlashlik o'zi livatihi, o'zi u tahorat sindiradigan narsa emas. Balki bu tahoratni sindiradigan holatga olib kelganligi uchun bu uyqu tahoratni sindiradi deyiladi. Endi qanday holat u? Uxlaganda inson bo'g'imlari yumshaydi va inson o'zi demak kontrol qila olmaydi, boshqara olmaydi bo'g'imlarini. Shuning uchun ham yel chiqib ketishi mumkin. Tahorat, ya'ni oldi orqasidan bu narsa chiqib ketishligi mumkin uxlayotgan paytda. Ko'pincha inson yel chiqib ketadi uxlayotgan paytda. Nimaga? Chunki oddiy mana inson tibbiyotda, fiziologiyada masalan insonni demak orqa peshobidagi, ya'ni orqasidagi asosiy shu axlatlarni ushlab turadigan narsa u o'sha yerdagi mushak hisoblanadi. Sfinkter degan mushak hisoblanadi. Ana shu ichakdagi mushak hisoblanadi. O'sha mushakni biz agar ushlab tursak, ya'ni nerv tolalari orqali biz uni ushlab turamiz. Va agar ushlab tursak hech narsa chiqmaydi. Agar bo'shashtirsak u narsa, ichidagi narsalar chiqadi. Xuddi shuningdek, demak yel ham xuddi shunday. Yelni biz xohlasak chiqarishligimiz mumkin, xohlasak chiqarmasligimiz mumkin. Va shu narsani bizga ta'minlaydigan o'sha yerdagi mushak hisoblanadi. Endi va bu mushak demak mafsil ham deb qo'yiladi, bo'g'im deb qo'yiladi buni. Va o'sha mushak, ya'ni o'sha bo'g'im agar biz uxlasak u bo'shashadi. Chunki biz boshqaruvni yo'qotamiz. Boshqaruv ketgandan keyin demak havo chiqib ketadi. Shuning uchun ham agar bizni ketimiz mustahkam o'rnashmasdan, masalan, suyanib, oyoqni ko'tarib yoki yonboshlab, mana bu holatlarning hammasida bo'g'imlar yumshaydi, ya'ni bo'shashadi. Bo'shashganlik natijasida demak havo chiqib ketadi. Shuning uchun ham nima bo'ladi? Bu uyqu, bunaqangi uyqu tahoratni sindiradi deyiladi. Agar bordi-yu, misol uchun siz inson shunaqangi holatda uxlasa, keti va bo'g'imlari shunaqangi
bo'shashmaydigan holatda uxlaydigan bo'lsa, balki yerga mustahkam, mahkam tutgan holatda uxlaydigan bo'lsa, unda tahoratni sindirmaydi uyqu. Ba'zi fiqhiy kitoblarda ya'ni suyangan holatda deyiladi. Va nawu muttakin ila ma law uzila la saqata deyiladi misol uchun. Endi ya'ni uxlaguvchi odam shunaqangi bo'lish kerakki, u muttaki bo'lish kerak, ya'ni suyanib uxlaguvchi bo'lish kerak. Agar o'sha narsani olib tashlasa yiqilib ketadigan darajada shunaqangi bir narsaga suyanib uxlaydigan bo'lsa, unda tahorat sinadi deyiladi. Chunki bunda ham bir narsaga tiralsangiz o'z-o'zidan, ya'ni o maq'ada nima bo'ladi? Mustahkam bo'lmaydi. Bo'g'inlar yumshaydi, bo'shashadi. Shuning uchun nima? Yel chiqib ketganligi ehtimoldan xoli bo'lmaydi. Shuning uchun bunaqangi uyqu tahoratni sindiradi deyiladi. Va keyingisi va ig'maun. Ig'maun demak xushdan ketishlik degani. Demak xushdan ketishlik. Xushdan ketishganda ham hali uyqudagi holat bo'ladi. Chunki inson o'sha markaziy o'sha nerv sistemasi insonni boshqarib tursa va xushdan ketdi degan so'z umuman boshqaruv yo'qoldi degan so'z. Ya'ni masalan urushayotganda ham agar yaxshilab o'sha kerakli joyiga, misol uchun jag'iga ursangiz nokaut bo'ladi. Nokaut bo'lganda ham o inson bo'ldi, boshqaruvni yo'qotadi. Nima bo'lganini bilmaydi. Ya'ni shunday qopday tushadi. Mana xuddi shunga o'xshaydi. Xushdan ketganda ham inson boshqaruvni yo'qotganligi uchun, demak, orqa oldidan narsalar chiqib ketishligini ehtimoli bor bo'ladi. Shuning uchun ham bu ham tahoratni sindiradi. Ig'ma xushdan ketishlik. O farqi yo'q. Bir andak vaqt xushdan ketsin yoki ko'p vaqt xushdan ketsin, farqi yo'q. Va junun va jinni bo'lishlik ham. Chunki jinnilik ham aslida o'sha insonni o'sha boshqaruvini qo'ldan ketishligi aslida va o'sha miyadagi qandaydir disfunksiya deb qo'yiladi, ya'ni qandaydir va aslida Alloh subhanahu va taolo o'sha ya'ni bajarish kerak bo'lgan bir qaysidir nerv tolasini yoki qaysidir holatni o'sha ishlamasligi, bo'lmasligi bu aslida o'sha jinnilikka olib keladigan. Albatta bu yerda jinnilikning sabablari ko'p aslida, lekin nima bo'lganda ham boshqaruv yo'qolganligi uchun jinnilik ham tahoratni sindiradi deyiladi. Va sukrun va xuddi shuningdek mast bo'lishlik. Sukr mast bo'lishlik degani. Ya'ni farqi yo'q, u nima bilan mast bo'lsin, farqi yo'q. U xoh ichib mast bo'lsin, xoh chekib mast bo'lsin, xoh qandaydir psixotrop preparatlarni qabul qilishlik bilan mast bo'lsin, farqi yo'q. Bunda ham nima uchun illat, sabab shuki, ya'ni bunda ham boshqaruv yo'qoladi. Inson o'zini tana a'zolarini boshqara olmay qoladi. Boshqara olmaslik natijasi demak o'sha oldi orqasidan nima chiqib ketayotganligini kontrol qila olmaydi. Shuning uchun ham bular tahoratni sindiradi deyiladi. Va yana va qahqahatu balighin yaqdana fi salatin zati ruku'in va sujud. Va yana bolig, balog'atga yetgan, yaqdon uyg'oq, uxlayotgan odam emas. Uyg'oq odamni namoz ichida, qanday namoz? Rukuli va sajdali bo'lgan namoz ichida qahqaha bilan kulishligi bu tahoratni sindiradi, deyaptilar. Endi buni sababi albatta bu yerda aqliy emas, to'g'ri kelmaydi, chunki dalil vorid bo'lganligi uchun va inshaalloh u dalil haqida keyinchalik keyingi kitoblarda bahs qilamiz. Nima uchun qahqaha namoz ichida? Endi bu yerda balog'atga yetgan odam degandan tushuniladiki, biz demak agar yosh bola, balog'atga yetmagan odam bola agar kuladigan bo'lsa, uni tahoratda sindi deyilmaydi. Yaqzondan iroda qilingan narsa uyg'oq, demak odam namoz ichida uxlab qolsa, farazan, o namoz ichida tushida kulvardi ba'zi, qandaydir tush ko'rdida kulvardi. Uni tahorati sinmaydi. Nimaga desangiz, chunki qaysi namoz ichida uxlashlik tahoratni sindirmaydi. Qaysi holatda bo'lsin, sajdadami, rukudami farqi yo'q. Namoz ichida uxlaysa, u tahorat sinmaydi. Chunki u yerda qanday mustahkam holatlar hammasi. Shuning uchun endi farazan agar bir odam namoz ichida uxlasa-yu kulvorsa, demak uning tahorati sindi deyilmaydi. Va endi fi salatin dedilar, qanday salatda sifatini aytdilar. Zati ruku'in va sujud. Endi ruku va sajdalik. Endi ruku va sajdasiz bo'lgan namoz ham bo'ladimi? Bo'ladi. U esa janoza namozi. Unda ruku sajda bo'lmaydi.
Demak, janoza namozida agar shu holat bo'lsa, demak u tahorat sindi deyilmaydi. Endi albatta bu hech kim kulmaydi janoza namozida. Lekin farazan, chunki fiqhda shundayki, xossatan Hanafiy fiqhida va Hanafiy fiqhini qolgan fiqhlardan boyligi va qolgan fiqhlardan ko'ra, qolgan mazhablardan ko'ra daqiqligi ham shundaki, demak bizni a'immai mujtahidinlar faraziy masalalarga ruxsat berishgan. Ya'ni ular o'tirib, masalan, farazan agar shunday holat bo'lsa, u bo'lmagan bo'lsa ham o'sha holat haqida bahs qilib va o'sha holatni haqida ijtihod qilib, uni hukmlarini bayon qilishgan. Va xuddi shunday shuni ta'siri qolgan zamonlarda qolgan faqihlarga ham o'tgan. Shuning uchun ham bizni Hanafiy fiqhi demak furu'lari, Hanafiy fiqhi ahkomlari va kitoblari juda ham boy va daqiq masalalarga to'la. U narsa sodir bo'lmasligi mumkin, farqi yo'q. Uni faraziy masala deb qo'yinglar. Va shuni natijasida bu Hanafiy fiqhi juda ham chuqurlashgan va kengaygan. Shuning uchun ham bu yerda biz aytayapmizki, farazan agar bir odam janoza namozida kuladigan bo'lsa, tahorati sinadimi, yo'qmi desa, yo'q, sinmaydi. Nimaga? Chunki ruku va sajdali bo'lgan namoz ichida bo'lish kerak bu holat. Endi savol bo'ladi, nima uchun o'sha ruku va sajdali bo'lgan namoz ichida uyg'oq, balog'atga yetgan odamni qahqahasi tahoratni sindiradi desa, bunga ya'ni sabab o'laroq ya'ni o'sha hadisni dalil qilib keltirishadi. Imom Ad-Daruqutni rahimahulloh Abul Malih ibn Usama va u kishi otalari Usama radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis. Hadisda shunday aytadilarki, bayna nahnu nusalli khalfa rasulillahi sallallohu alayhi va sallam إذ أقبل رجل ضرير البصر فوقع في حفرة فضحكنا منه فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بإعادة الوضوء كاملا وإعادة الصلاة من أولها. يعني أبو المليح ابن أسامة وتلال أسامة رضي الله عنه دان رواية قيان حديثة aytadilar, biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam orqalarida namoz o'qiyotgan edik. To'satdan bir ko'zi ko'r kishi keldi-da bir chuqurga quladi. Ya'ni yiqilib tushgan chuqurga. Va biz kuldik deydilar. Ya'ni namoz ichida turib kulganlar. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tahoratni komil holatda qaytarishlikka, xuddi shunday namozni ham boshidan qaytarishlikka buyurdilar deydilar. Va yana boshqa hadisda Jabir radhiyallohu anhu hadislari, uni ham Imom Daruqutni rivoyat qilganlar. Aytadilar, qala lana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam man dhahika minkum fi salatihi falyatawadda thumma liya'ud as-salata. Kim sizlardan namoz ichida kulsa, tahorat qilsin, keyin esa namozni qaytarsin degan hadis. Ya'ni bu endi albatta Hanafiy ulamolarimiz, aimmalarimiz dalillari hisoblanadi. Demak, Hanafiy mazhabda namoz ichida nima uchun endi bu yerda biz zatu ruku va sujud deb qaydlab qo'yganmiz. Endi bu hozir yana usulga kirib ketyapmiz. Gapga qo'shilib, inshaalloh kelasi kitoblarda bu sababini, illatini chuqurroq kirishamiz. Va qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, demak bu hadis vorid bo'lgan Hanafiy ulamolari o'sha sahobalar kulgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u namoz ichida bo'lganligi uchun va u namoz qanday ruku va sajdali bo'lgan namoz bo'lgan va shuning uchun ham demak o'sha namoz ichida va keyin u Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tahoratni ham qaytaringlar, namozni ham qaytaringlar degan xitoblari o'sha boliq va uyg'oq odamlarga vorid bo'lganligi uchun demak Hanafiy fuqaholari o'sha hadisdan kelib chiqib, demak agar qahqaha bo'lsa va ruku va sajdali bo'lgan namoz bo'lsa, chunki u oddiy namoz bo'lmaganda, endi bu holatni o'zi umumiy dalilga xilof kelganligi uchun o'sha faqatgina vorid bo'lgan narsasigina chegaralanadi deb aytishadi-da. Shuning uchun u faqatgina ruku va sajdali bo'lgan namozda va bu ham balog'atga yetgan va uyg'oq bo'lgan odam tarafidan qahqaha sodir bo'ladigan bo'lsa, tahorati ham, namozi ham buziladi deyshadi. Lekin yani ilmiy bir omonat yuzasidan aytish mumkin. Demak, bu albatta Hanafiy ulamolarimiz bu yerda jumhurga xilof qilgan masalalardan biri hisoblanadi. Jumhur ulamolari deganda o'zi asosan
Demak, 4 mana fiqh binosini demak shakllantirgan, demak 4 ta mazhab bo'lsa, Hanafi va Maliki va Hanbali va Shofi'iy mazhablari bo'ladigan bo'lsa, demak shu 4 tasi o'z aslida agar 4 tasi bir narsaga kelishgan bo'lsa, uni ijmo qildilar deb fuqaholar ijmo qilganlar desa bo'ladi. Lekin masalan aytaylikki, Shofiiylar bir qovul bo'lsa-yu, qolgan 3 tasi agar boshqa bir qovulda bo'ladigan bo'lsa, unda jumhur boshqa narsani aytdi-da va bir masalan Shofiiylar mana bu fikrda bo'ldilar deb aytiladi. Shuning uchun ham bu yerda bu masalada qahqaha namozni tahoratni buzadimi yo'qmi degan masalada demak jumhur ulamolari, ya'ni Maliki, Shofi'iy va Hanbali ulamolari qahqaha tahoratni sindirmaydi deyshadi. Hanafiylargina faqat demak qahqaha tahoratni sindiradi deyshadi. Lekin hammasi, ya'ni 4 ta mazhab demak agar namoz ichida qahqaha bo'ladigan bo'lsa, namoz buzilishligi to'g'risida hammasi demak ijmo qilishadi. Namoz ichida agar kim kuladigan bo'lsa, namozi buziladi. Lekin namoz buzilishligida hammasi bir bo'lsa ham, lekin namoz ichida kulgan odam, qahqaha bilan kulgan odam tahorati sinadimi yo'qmi? Mana shu masalada demak Hanafiy ulamolari shu fikrdalar, demak tahoratni sindiradi deyshadi. Qolgan jumhur ulamolar esa demak sindirmaydi deyshadi. Va inshaalloh buni tafsilotini keyingi kitoblarda batafsil o'tamiz va chuqur-chuqur dalillariga va dalillarning darajasiga to'xtalamiz inshaalloh. وطهارته بالوضوء بالماء المطلق عند وجوده والتيمم عند فقده وعند طهارته endi bu hu zamir o hadasga bo'ladi. Hadasul asgharni, kichik tahoratsizlikni poklashlik esa bil wudu'i, tahorat bilan poklashlik. Nima bilan tahorat qilinadi? Bil ma'il mutlaq, mutlaq suv bilan. Mutlaq degani muqayyad bo'lmagan degan. Biror bir narsa bilan qaydlanmagan degan. Demak, ma'ul muqayyad va ma'u mutlaq degan tushuncha bo'ladi. Ma'u mutlaq deb turib, demak hech narsa bilan qaydlanmagan suv. Masalan, osmon suvi, yomg'ir suvi bo'ladimi, dengizlarning suvimi, anhorlarning suvimi, yerdan chiqqan buloqlarning suvi, daryolarning suvi, u hammasi ma'u mutlaq hisoblanadi. Endi agar ma'u muqayyad qanday bo'ladi? Masalan, aytaylikki, atirgulning suvi yoki daraxtning suvi yoki nimanidir suvi bo'lsa, ana unda u qaydlangan suv bo'ladi. U ham suv, u ham suyuqlik, lekin u mutlaq suv emas-da. Shuning uchun ham mutlaq suv deganda u o'sha tabiiy holatda uchraydigan, yer yuzida uchraydigan suvga nazarda tutiladi. Inshaalloh buni ham tafsilotini kelasi kitoblarda batafsil o'tamiz. Hozir esa sizlar bu masalalarni, demak bu ko'p masalalar zikr qilinyapti. Shularning hammasini demak o'zingizlarning muzakkiralarga, ya'ni o'sha konspektinglarga yozib, birin-ketin demak shu narsalarni yodda va uni suratini ham yaxshi tushunib chiqishinglar kerak. Inda vujudihi degani u suv mutlaqqa bo'ladi. Ya'ni ma mutlaq bo'lsa, agar suv bo'lsa, suv bo'lgan paytda suv bilan tahorat qilishlik bilan poklanadi. Kichik tahoratsizlik shu bilan poklanadi. Endi yo'q bo'lgan paytda esa inda faqdihi, faqdun yo'q bo'lishlik. Yo'q bo'lgan paytda tayammum bilan. Tayammum demak suv yo'q bo'lgan paytda demak qilinadigan o'sha tahoratsizlikni ketkazadigan amal.